Assalomu alaykum hurmatli aziz talabalar. Bugun biz sizlar bilan beton va temir beton buyumlar texnologiyasi fanidan navbatdagi dars mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi beton uchun ishlatiladigan bog'lovchi moddalar, bog'lovchi moddalar turlari va qo'llanishiga ko'ra klassifikatsiyasi va darsimizning rejasi quyidagilardan iborat. Bog'lovchi moddalar tarixi, beton uchun ishlatiladigan bog'lovchi moddalar, bog'lovchi moddalar turlari va qo'llanishiga ko'ra klassifikatsiyasi, bog'lovchi moddalarning nomlanishi. Hurmatli aziz talabalar, biz agarda bog'lovchi moddalarning paydo bo'lish tarixiga qisman nazar tashlaydigan bo'lsak, qadimda qurilishlar qanday olib borilgan? Qadimda mana shu parchalangan tosh, butun toshlarni bir-biriga zich joylashtirib yoki bo'lmasam ularni qisib bog'lab inshootlar qurishgan. Bu usulda inshootlarni qurish kattaroq inshootlarni qurish uchun muammo bo'lgan. Shuning uchun odamlar yo'l yo'riqlarini izlashib gildan foydalanishgan. Bu ham esa o'z samarasini bermagan, chunki gild qurigandan keyin darzlar paydo bo'lishi yoki masalan yoriqlar paydo bo'lishi olib kelgan. Keyin qum tuproqlardan foydalanishgan. Shuni mustahkamligini oshirish uchun har xil aytaylik qo'shimcha, ya'ni tolasimon moddalar ishlatilgan. So'ngra eramizdan taxminan 3000-4000 yil avval kuydirish yo'li bilan bog'lovchi moddalar olina boshlagan. İlk bor bog'lovchi moddalardan gips olingan, keyin ohak tosh asosida ohaklar olingan. Endi bu bog'lovchi moddalarni olishda ilgari olishda ikkita narsa sabab bo'lgan. Birinchidan xomashyo bazasini ko'proq, ko'p bo'lishi va qolaversa bu mahsulotlarni olish texnologiyasi. Betonni mustahkamligi va boshqa tafsilotlar asosan qo'llaniladigan materialning sifatiga bog'liq bo'ladi. Materialni beton uchun to'g'ri tanlash, ya'ni betonga qo'yiladigan talab materialning xususiyatlarini hisobga olish orqali amalga oshiriladi va bu beton texnologiyasida alohida o'rin tutadi. Bunda sement va mehnat sarfining maksimal darajada tejamkorligiga erishiladi. Qurilish konstruksiyalari betonni tayyorlash uchun anorganik bog'lovchi moddalardan keng foydalaniladi. Bizga ma'lumki, umuman olganda bog'lovchi moddalar ikkiga bo'linadi endi. Organik bog'lovchi moddalar va anorganik bog'lovchi moddalar. Qurilish sohasida eng ko'p ishlatiladigan mana shu anorganik bog'lovchi moddalar hisoblanadi. Bu moddalar suv bilan aralashtirilganda ichki fizik kimyo jarayonlari ta'sirida yumshoq xamir holatidan asta-sekinlik qotib, mustahkamligi ortib boradi va toshdek qattiq materialga aylanadi. Endi barcha mineral bog'lovchi moddalarni qotish sharoitiga ko'ra asosan 3 guruhga bo'linadi. Ular havoyi, gidravlik va kislota bardosh bog'lovchilar. Endi havoyi bog'lovchilar, havoyi bog'lovchi moddalar nima? Endi havoyi bog'lovchi moddalar bular asosan o'sha suv bilan qorilganda havoda asta-sekinlik bilan qotadi va tosh simon ko'rinishga ega bo'ladi. Va mustahkamligi mana shu sharoitda oladi, ushlab turadi va kerak bo'lsa oshirishi mumkin bo'ladi. Demak, bu havoyi bog'lovchilarga gipsli va magnizal bog'lovchi moddalar, havoyi ohak va boshqalar kiradi. Endi gidravlik bog'lovchi moddalar. Bu gidravlik bog'lovchi moddalar ham suv bilan birgalikda xamirsimon moddaga aylanadi, undan keyin sekin asosda qotish natijasida toshsimon moddaga aylanadi bu ham. Va bu gidravlik bog'lovchi moddalar o'zining mustahkamligini ham suvda, suv ta'sirida ham aytaylik, havo ta'sirida ham oladi. Mustahkamligini ushlab turadi va mustahkamligini oshiradi. Bu bog'lovchi moddalarga portland sement va uning turlari, gil tuproqli sement,
ishqorli sement va boshqalar kiradi. Kislota bardosh bog'lovchi moddalarga kislota bardosh qumli kremniy fluoridli sement kiradi. Bunday bog'lovchi kvarts qumi va natriy kremniy fluoridini mayin tuyushdan hosil bo'lgan poroshokni natriy yoki kalsiy silikat eritmasi bilan aralashtirib olinadi. Bu bog'lovchi asosida olingan sun'iy tosh oldin havoda qotgandan keyin uzoq vaqt kislota ta'siriga chidamli bo'ladi. Endi qurilishda bizga ma'lumki, eng ko'p portland sement. O'zi boshqa turdagi sementlarning ham asosi avvalambor shu portland sementning klinkeri hisoblanadi, ya'ni yarim fabrikat hisoblanadi. Endi buni texnik shartlari bo'yicha aytaylikki, shunday talablar qo'yiladiki, ashyoviy tarkibi bo'yicha sementni turlariga ajratib berilgan. Berdi. Demak, agarda biz ashyoviy tarkib bo'yicha sementni turlarga bo'ladigan bo'lsak, birinchi galda portland sement, mineral qo'shimchasi, hech qanday qo'shimcha qo'yilmaydi. Demak, o'sha gil tuproq asosida hamda ohak tosh asosida olingan klinkerni maydalash yo'li bilan faqatgina 95-97% klinker bo'ladi, 3-5% gacha gips tosh qo'shilib, mayin qilib tuyiladi. Bundan biz portland sementni olamiz. Bu qo'shimchasiz mineral qo'shimchasi hisoblanadi. Qo'shimchali portland sementlar 20% dan kam faol mineral qo'shimchali va shlak portland sement 20% dan kam granullangan shlak qo'shimchalar. Endi albatta bu GOSTda yana o'sha 28 sutkada ya'ni siqilishdagi mustahkamligi bo'yicha sementlarni aytaylik markalari belgilab qo'yilgan. Bunda beriladi portland sementda 400, 500, 550 va 600 markalar berib qo'yilgan. Shlak portland sementda 300, 400, 500. Tez qotuvchi portland sementlarda 400, 500. Tez qotuvchi shlak portland sementlarda 400 markalar belgilab qo'yilgan. Sementlarni shartli belgilash quyidagilardan iborat bo'lishi mumkin. Demak, sement nomi aytaylik, masalan, portland sement bo'lishi mumkin, shlak portland sement bo'lishi mumkin. Endi nomlanishiga mos ravishda qisqartmasiga yo'l qo'yiladi, PC deb olinadi. Demak, PC bu portland sementni ifodalanganligini bildiradi. Yoki bo'lmasa SHPC, demak, bu shlak portland sementni bildiradi. Sement markasi, demak, portland sementga qo'shimchalarni maksimal miqdorda qo'shish bo'yicha, demak, u D harfi bilan belgilanib, agar qo'shimchasi bo'ladigan bo'lsa, demak, 0 beriladi. D5 berilishi mumkin yoki masalan, D20 bilan belgilanishi mumkin. Tez qotuvchi sementning belgisi B harfi bilan belgilanadi. Sementni plastiklash va gidrofoblash belgisi PL yoki masalan, G F beriladi. Nominal tarkibli klinker asosida olingan sement belgisi esa N harfi bilan belgilanadi. Mana shu joyda biz 400 markali sementni o'sha yuqoridagi belgilanishlardan kelib chiqqan holatda bir namunasini ko'rsatadigan bo'lsak, demak 400 markali sement 20% gacha qo'shimchali tez qotuvchi plastiklangan portland sementni beryapti. Demak, qarang, portland sement 400, ana yerda 20% turibdi, demak D20 tez qotuvchi beriladi. Demak, bu yerda mana B harfi berilyapti va plastiklangan portland sement mana PL berilyapti. Bu GOST o'sha qaysi GOSTda berilgan bo'lsa, shu GOST raqamlari berib qo'yilgan. GOST 305/15/97 va GOST 31/108/200 bo'yicha ashyoviy tarkibiga turli qo'shimchalar va mineral qo'shimchalar bilan xarakterlanadi. Mineral qo'shimchaning turi va miqdori har bir konkret sement turiga qarab chegaralanadi. Masalan, portland sementda CM1. Mineral qo'shimchalar portland sementlarda CM2. Shlakli portland sementlarda CM3. Putslon portland sementlarda CM4, kompozitsion sementlarda CM5 qilib belgilanadi. Endi bu yerda shartli
Bilgiler bu içe birleyipti. Yukarıdaki malumatlar gelsin. Ve bana bir de ise GOST 3515 TR 97 simentlerde, demek ümmi teknik şartları boyunca simentler kuyudaki sınıflarına bölünedi. Demek faydalanışına göre. Mesela ümmi kuruluş için ve mahsus. Klinkerinin türüge karab simentle bölünedi. Partlan siment klinkeri asası da gilt proklu yukarı gilt proklu klinker asası da sülfat aluminatlı ferrit klinker asası da. Demek bana şu üçte türdeki klinkerler mavcud. Şimdi katış vakti boyunca simentler kuyudakilerge bölünedi. Sekin katıcı. Katış vaktine başlanışı 2 saat ötkenden ki. Demek 2 saatten artık. Normal katıcı. Katış vaktinin başlanışı 45 minutdan başlanadı. Ta 2 saat geçe. Demek 45 minut ötkenden ki. Bir ağı ta 2 saat ötkün geçe. Bugün davrinin içi de. Demek katış vaktinin başlanışı hesablanadı. Tiz katıcı da ise. Tiz katıcı. Yani simetlerde katış vaktinin başlanışı 45 minut geçe. Yani 45 minutdan kısa. Etelik 44, 43, 42, 40 ve hakaza hakaza. Bana bu slaytımızda partlan simetini asosi klinkeri tasvirlengen. Demek bir de klinkerini mineral tarkibleri belirgen. 3 kalsiyeli silikat 45-60% buluş gerek. 2 kalsiyeli silikat da demek bunu belirtti batalarla 15-30% buluş gerek. 3 kalsiyeli alüminat da demek 5-15% buluş gerek. Ve 4 kalsiyeli alüminat ferrit de 19-20% teşkil etadi. Bu klinkerin mineralogik tarkibi. Endi partlan sementni xossalar shundan iboratki, zichligi asosan 3 dan 3-2 gram santimetr kubgacha bo'ladi. O'rtacha zichligi 900 dan 1600 kilogram metr kubgacha bo'ladi va sirt yuzasi esa 2000 dan 3000 santimetr kvadrat gramgacha bo'ladi. Hurmatli talabalar, sizlar bilan o'tadigan mashg'ulotlar mashg'ulardan iborat edi. Sizlarga quyidagi asosiy va qo'shimcha adabiyotlar internet saytlarini tavsiya etaman va mana shulardan foydalangan holatda mana shu o'tilgan mavzuyimizni mustaqil ravishda o'zlaringiz o'qib olgan bilimlaringizni mustahkamlab borasizlar degan umiddaman va qolaversa bugungi kunda mana shu sharoitda koronavirus orqali barcha joylarda karantin deb e'lon qilingan, sizlar uydan chiqmagan holatda mana shu internet ma'lumotlaridan beriladigan mana shu onlayn tarzdagi darslarni mustaqil o'rganib, bilimlaringizni oshirib borasizlar degan umiddaman. Sizlarga sog'lik, salomatlik, oilalaringizda tinchlik, xotirjamlik tilab, xayr deb keyingi darsimizgacha xayr deb qolaman. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.